Qarg'ish olib itga aylangan ayol qismati. Birinchi qism. Sani deb butun umrim, hayotim barbod bo'lyapti. Butun umrim shu kasal boqish bilan o'tyapti. Sanga ovqat, yotuvlikda ovqat balo bormi? Bitta ish qilmasa, qizlari kelmaydi. Faqat man boqishim kerak. Hali qarab turgan o'lsa o'la qolmaydi. Qari kampir, it kampir. Iflos. Bolam, ovqat olib keldingizmi? Voy, tilim tillagimga yopishib qoldi, bolam. Namuncha itga o'xshab akillayverasiz yotgan joyingizda? Nima, man o'ynayapmanmi? Baqirganingiz baqirgan. Bugun sizga ovqat yo'q. Bugun sizga achchiqqina tomatga tuz qo'shib, suv qo'shib olib keldim. Shuni ichsangiz, ichaklaringiz yurishadi. Yotgan joyingizda qotib qolavermaydi. Ovqat bera qoling, bolam. Qiynamang mani. Masjidga qo'yaman, turib olasiz. Tushundingizmi? Qoningiz aylanadi. It kampir. Hech bo'lmasa qo'limga berib ketsa bo'lardi. O'zi qo'lim qaltirasa. Madorim yo'q qornim ochligiga. Endi shu ovqatga yetib borishim kerak amallab. Voy. Voy, qaysi gunohim uchun, ey Xudo. Voy, nima bu? Voy, voy, zahar olib kelganmisan, yer yutkur.